안녕 여러분. 저 홀로그스 캐나다에 hoş geldiniz. 만나습니다. 파르초 한게 허즈군데 코리아닌 경북 университетде GKS 탈바스만. GKS 부 코리아 대학 그랜트 사카나데. 토리일 때 오키시스 바 하르 아이 시즈게 스티펜지 베르샤데. 주디엠 조르 임코니엣. 아가르 톨크로 마알마트 에게 보마치 보시데 만나만 부 비디오게 크립 뱀마라 코르시잉즈 무쿤 발라데. 우마간데 아흐르기 주토르 아이치데 텔레그램, 인스타그램, 유튜브 tarmoqlar orqali juda ham ko'p odam yozdi. Ya'ni kurs olib bering, yaxshi ustoz bilasizmi yoki onlayn kurslar bormi degan odamlar juda ham ko'p bo'ldi. Hattoki o'zingiz darsda o'ting degan odamlar ham ko'p bo'ldi. Shu sababli men o'zimni 3 oylik kurslarimni qayta ochishga qaror qildim. Ya'ni sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida dars o'taman. Kurs ochiladi. Sentyabr oyidan xudo xolasa dars boshlaymiz. Bu kursda yana o'tgan yili dekabr, yanvar, fevral oylarida o'tgan edim dars va aprel oyida topshirgan o'quvchilarim 3-chi, 4-chi va 5-chi darajalarni qo'lga kiritishgan edi. Bu kursda yanada yaxshiroq materiallarni tayyorlashga harakat qildim bu safar bizda. Ya'ni DTGCG barcha imtihonlarga tayyorlanamiz. Barcha materiallar o'sha oldindan tayyorlab qo'yilgan. Bu dars o'tishim yana bitta sababi. Nimaga dars o'tyapsiz, to'satdan deganlar bo'lishi mumkin. Dars o'tishim sababi noyabr oyida men topik imtihon topshiraman, ya'ni Koreyada turib topik 2 imtihon topshiraman qaytadan. Chunki topik 6 olganimga uch 2 yil bo'ldi. Har 2 yilda bu sertifikat muddati o'tadi. Shu sababli yangilab olmoqchiman. 6 daraja xudo xolasa olishga harakat qilmoqchiman. Yana balandroq ball bilan olaman xudo xolasa bu safar. Shu sababli kurs ochishga qaror qildim. Ya'ni bu kurs orqali men o'zim yana o'zim uchun takrorlab olaman. Shu sababli bu kursda faqat darajasi yaxshiroq va o'qishga qiziqishi katta bolalardan olaman. Ya'ni sizda sharti bor kirish uchun 3-chi daraja bo'lish kerak, 3-chi to'pda sertifikati bo'lish kerak yoki 29-avgust kuni, ya'ni yakshanba kuni imtihon o'tkazaman. O'zim imtihonim, ya'ni topik imtihon deb topik 2 imtihon beraman. Sizlar yechib qaytarib berasiz menga va men tekshirib o'sha o'zimning ballarim bor, o'sha ballardan o'tganlarni kursga qabul qilaman. O'tolmagan esa afsuski kursimda o'qiy olishmaydi. Bu kursda faqat sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida o'tkaziladi. 3 oylik. Dekabr oyidan o'sha kursga yopiladi. Kurslar haftada 3 kun bo'ladi, 1,5 soatdan. Haftada 3 kun 1,5 soatdan va oxirgi oyda oxirida, ya'ni oxirgi kunimi yoki oxirog'ida 13-chi dars, ya'ni 13-chi dars tekin dars, bitta dars qo'shib beriladi. Bu darsda biz o'sha masalan 1-chi oy tikki, 2-chi oy ilgi, sigi bo'lsa, 1-chi oy tikkini o'tganlarimizni o'sha oxirgi darsda yana gaplashamiz. Nimalar anaqa qiyin joylar bo'ldi yoki mana shunda, mana shunaqa mavzularda gaplashamiz va o'sha tekin darslarda men Koreyada tekin o'qishga kelish yoki qanaqa insonlarga yozish kerak, institutga topshirayotganda mana shunaqa o'zimni shaxsiy maslahatlarimni berib olaman va o'quvchilarim tomonidan beriladigan savollarni javob berishga harakat qilaman. Umuman dars mobaynida ham har bir savollarga javob beraman, lekin dars mobaynida ko'proq faqat darsga fokus qaratamiz, chunki balandroq daraja olishimiz kerak bu kursni bitirib. Haftada 3 kun 1,5 soatdan 12-chi dars qo'shib beriladi, bonus dars. Va yana bitta narsa, bu kurs mobaynida yaxshi o'qimayotgan o'quvchilarni haydab yuborishim mumkin va yaxshi o'qiyotgan, ya'ni eng top o'quvchilarimizga har xil sovg'alar yoki rag'batlantirish berib borishim mumkin. Bu albatta birinchi darsda batafsil tushuntirib o'taman bu narsalarni. Xohlasa sentyabrdan darsdan boshlaymiz. Yozishga shoshiling. 28 avgust kuni kechqurungacha yozilish bo'ladi. 29 kuni imtihon olganligim sababli 28 avgustgacha yozilish mumkin bo'ladi. Agar qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegram yoki Instagram orqali savol berishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni Jahon 93 mana bitta chiqotdi. Jahon 93 mana shaxsiy ID'm. Shu orqali menga savollarni berishingiz mumkin bo'ladi yoki YouTube kommentga yozsanglar ham javob beraman. Xudo xolisa. Mana mana shunaqa savollar bo'lsa albatta bering. Yana nimani aytib o'tishim kerak? Yozilishi men videoni oxirida Telegram tarmoq bot orqali, Telegram bot orqali yozilish videosi qo'yganman. Videoni oxirida bemalol tomosha qilib, shu orqali bemalol yozilishingiz mumkin bo'ladi kursga. Va o'tishim onlayn bo'ladi dars, aytib o'tganimdek, chunki Koreyada turib O'zbekistonga offline dars o'tolmayman. Afsuski onlayn bo'ladi faqat. Keyin onlayn o'tganda ham 3-chi, 5-chi, 4-chi darajali o'quvchilarni olgan. Offlineda ham o'qishgan, onlaynda ham o'qishgan o'tgan edi. Onlaynda ham yaxshi daraja olishdan qo'rqmaydim. Yana bu safar yanada yaxshiroq o'tishga harakat qilaman, chunki materiallarni yangiladim o'zi. 3 oylik material hammasi tayyor. O'tgan safar Zoom orqali o'tildim. Zoom orqali o'tdim, juda ham zo'r bo'ladi. Endi bu safar xudo xolisa Telegram orqali o'taman, ya'ni tekst emas, video vizor orqali bo'ladi. Ya'ni Zoom'ga o'xshagan funksiyasi ochildi.
xuddi zoomga o'xshab bemalol o'sha bir necha odam kirib bitta paytda dars o'tsa bo'ladi yoki qanaqa suhbat uyushtirsa bo'ladi. Xuddi shu funksiya Telegramga qo'shildi. Shu sababli Telegram orqali dars o'taman, ya'ni o'sha Telegramni zoomga o'xshagan funksiya orqali dars o'taman. Telegram oxirgi versiyalarida bo'ladi bu narsa, o'tkazib olasizlar. Umuman olganda mana shu narsalar. Agar qanaqa savollar bo'lsa, boya aytayotgandek, Instagram yoki Telegram orqali yozinglar. Shoshiling, 28 avgustgacha o'quvchilarni odamlarni qabul qilaman. 29 avgust kuni imtihon bo'ladi va sentyabr oyidan darslar boshlanadi. Odamlar soni cheklangan, ma'lum bir nechtadir odam olaman. Undan ko'p olmayman, kam olaman. Kam olmayman, chunki menga ko'proq sifat kerak, natija kerak va yaxshi daraja qo'lga kiritish kerak. Insonlar keyin duo qilsa, menga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi bo'ladi. Hayotgancha muhim narsani aytish esimdan chiqibdi. Mani kursim oxirida maxsus imtihon bo'ladi. Shu imtihonni yaxshi natijaga topshirib, kursimni muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarga men maxsus sertifikat beraman. Ya'ni topik mana shu o'quvchi topik 2 imtihoniga tayyorlov kursini o'qidi va muvaffaqiyatli tamomladi degan mazmundagi sertifikat beraman. Bu sertifikat albatta hech qanday ofitsialni o'tmaydi. Lekin siz boya aytib o'tgan GKS'ga o'xshagan programmalarga, ya'ni grantli programmalarga topshirayotganingizda shu sertifikatdan topshirsangiz bo'ladi. Bu sertifikat sizlarga nimaga kerak? Bu sertifikat sizlarga biroz bo'lsa-da foiz qo'shib beradi. Bu foizda yig'ilib eng ko'p foiz olgan o'quvchini ular tanlab olishadi. Ya'ni ularning fikri qanaqa? Ko'proq narsaga qatnashgan, ko'proq narsada yutuqqa erishgan o'quvchilarni ular olsa yaxshiroq. Shu sababli mani kursimga yozilgan va sertifikatni olishga harakat qiling. Vaqt ketdi. Demak, darslarni ro'yxatdan o'tish ko'rsatib beraman. Birinchi navbatda Telegram kiramiz va qidiruv bo'limiga kiramiz. Qidiruv bo'limida biz Joha Vlogs deb qidiruv beramiz. Joha Vlogs da mana masalan bu yerda mana ofitsialni guruhim chiqyapti. Bu guruhga kirib qo'shilib qo'yishingizni maslahat beraman. Va Joha Vlogs bot deb qidirsak, mana meni shaxsiy botim chiqib keladi va start belgisini bosamiz. Start belgisini bosganimizdan keyin mana bu menyu chiqadi. Bu yerda har xil topik, masalan, topikka bosib, o'tgan imtihonlar testlarini bosib, o'tgan imtihonlar testlarini bilmaysizlar uchun yechib ko'rsangiz bo'ladi. Yoki kitoblar bo'limidan kitoblarni elektron tarzida skachat download, ya'ni yuklab olsangiz bo'ladi. Bizaga hozir kerak bo'lgan bo'lim bu topik dars bo'limi bo'ladi. Topik dars bo'limi kirgandan keyin kurs ro'yxatdan o'tishdan avval quyidagi link orqali kursning to'liq tushuntirilgan videosini ko'ring. Ya'ni hozirgi mana shu videoni linki qo'yiladi. Bu yoqqa kirib albatta ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi ro'yxatdan o'tishdan avval. Keyin topik 2 kurs ro'yxatdan o'tish belgisini bosamiz va bu yerda sertifikat agar topik topshirib sertifikatingiz bo'lsa, topik sertifikat bilan belgisini bosamiz. Demak, to'ldiramiz. Shu berilgan ma'lumotlarni berishimiz kerak. Gafarov Jahongir. Ikkinchisi Telegram ID, ya'ni Telegram ID'ni yozishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda Jahon 93 man Telegram ID'm va 3-chi telefon raqam, любой telefon raqam, ya'ni o'zingiz telefon raqamingiz yozasiz. 4-chisi topik darajangiz, hozir nechinchi daraja qo'lga kiritgansiz? Masalan, 4-chi G. va 5-chisi olmoqchi bo'lgan darajangiz, masalan, 6-chi G deydik. Jo'natamiz. Jo'natgandan so'ng, bu yerda bizga topikimizni screenshotini qo'yishimiz kerak, ya'ni topik sertifikatingizni screenshotga olib, buni qo'shib qo'yishingiz kerak, ya'ni tasdiqlashingiz uchun va send belgisini bosamiz. Mana shu menyu chiqsa, ya'ni mana bu your answer was accepted degan yozuv chiqsa, send deb bosganingizdan so'ng siz muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tgan bo'lasiz va men sizga tez orada javob qaytaraman. Keyingisi sertifikatsiz, ya'ni topik sertifikatsiz ro'yxatdan o'tish anusi. Bu yerda ham xuddi shu savollar, faqat sertifikatsiz ro'yxatdan o'tamiz. Masalan, Gafarov Jahongir, 2-chi Telegram ID Jahon 93, 3-chi topik darajangiz, telefon raqam, o'zingiz telefon raqamingiz, 4-chi topik darajangiz, masalan, taxminan bo'lishi mumkin, men hali topshirmaganman. 3-chi g'ib bo'lishi mumkin taxminan. Lekin topik topshirmaganman, shuning uchun yozib qo'ysangiz bo'ladi, taxmin deb qo'shib qo'ysangiz bo'ladi, osonroq bo'lishi uchun men uchun. 5-chisi olmoqchi bo'lgan darajangiz, masalan, 6-chi g'ib. Bosamiz, bosgandan keyin mana o'sha your menu chiqdi va mana bu belgilar chiqdi.
demak sizin javoblaringiz ro'yxat javobingiz qabul qilindi va siz muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tdingiz. Demak shu eslatib o'tamiz 28 avgustgacha ro'yxatdan o'tish bo'ladi. 29 avgust kuni topik sertifikati yo'qlar uchun imtihon bo'ladi. Imtihon va sentyabrdan o'qish boshlanadi. Darslar boshlanadi. Demak, bizda shu narsa yana nima deyish mumkin? Ha, shoshiling, ro'yxatdan o'ting. Do'stlaringizga ulashinglar. Ulashing, like bosib qo'ying va albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang mana kanalimga. Mana bitta narsa, mana Joho Vlogs official kanalda siz yangiliklardan boxabar bo'lishingiz mumkin. Yangiliklardan va yangi videolarim chiqsa, o'sha qilib linkini tashab boraman. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang, mana Joho Vlogs official group. Demak, hozir 365 ta odam bor ekan. Demak, videomiz shundan iborat. Rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha.